bosh rollarda qalbga uruvchi Farhod, qolipda borib to'ntaruvchilar Ahmadjon va Ro'zivoy. Ushbu film Yoshlar telekanalidan emas, Ishchilar makonidan olingan. Prodyuser va rejissor Jahon Video. Ular uyda devorni urish kerak, g'ish olish kerak. Biddaras qilich, g'ish ol. Etvar, g'ish yo'g'u. Xush xabar bor. Farhod g'ish quyib sotyapti ekan. Yettili ekan. Farhod aka yo'q dedi-ku. Farhod aka mushik, o'zi g'ish quyib o'zi uradi. Bilad, meni oldagan ekan-da. Vay bilad, tezroq borib gaplashish kerak. Klient kelmasdan. Nima uchun og'am? Zakolat bermadik-ku. Agar biz hozir zakolat bersak, u boshqa zakaz olmaydi. Topdim, sheriklarga telefon qilish kerak. Ana shular zakaz olmasa kerak. Kimga og'am? Ahmadning Ro'zivoyga telefon qil. Sen ham ter, men ham teraman. Og'am hozir. Og'am hozir Ahmadning Ro'zivoy va Nash tomon qarab ketishdi. Qayer qarab ketishdi? G'ishchilar makoniga. Tezroq borish kerak. Hayda mashinani.